Assalomu alaykum hammaga. MySQL darsimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan hozirgi darsimizgacha tayyor table'lar bilan, ya'ni tayyor databazalar bilan foydalanib keldik, ularga condition berdik va amallarni bajarib keldik hozirgi darsimizgacha. Endi bugungi darsimizda esa sizlar bilan qanday databaza yaratishlik, o'zimiz databaza yaratib ko'ramiz, table'larni qanday yaratishlik va ularga kolumnlar qo'shishlik, kolumnlarni nomini o'zgartirishlik shularni ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda databaza yaratib olishligimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda databazalar ko'radigan bo'lsangiz, asosan hammasi S bosh harfidan boshlangan. Endi o'zimiz databazamizni yaratib ko'ramiz. Buning uchun biz create deb yozamizda va database o'sha yaratmoqchi bo'lgan databazamizning nomini yozishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun data deb yozdim. Endi buni ishga tushiradigan bo'lsam, hozircha o'zgarishlik yo'q. Mana bu yerni yangilashligim, refresh qilishim kerak bo'ladi. Endi esa yangi databaza qo'shilganini ko'rishingiz mumkin. Buni ichini ochib ko'radigan bo'lsam, bizdagi mana bu narsalarni ko'rishingiz mumkin. Tables bor, views bor va stored procedures va functionlar mavjud ekan. Endi bu databazamni ishga tushirib olishim kerak bo'ladi. Bizga qaysi kal so'z yordam beradi? To'g'ri, ya'ni use kal so'zidan foydalanamiz. Bizda databazamiz ishga tushirdi. Endi buni ichiga table o'zimizni table'imizni yaratib ko'ramiz. Misol uchun students degan table yaratishimiz kerak bo'ldi. Buning uchun biz create so'zini yozamiz va table o'sha yaratmoqchi bo'lgan table'imizning nomini yozishimiz kerak bo'ldi. Misol uchun students. Va undan so'ng esa qavslar ochamiz. O'sha qavslarning ichiga biz column nomini yozamiz, ya'ni column bo'lishligi kerak uni. Column nom albatta students nimasi bo'ladi? ID'si bo'ladi. Va u int data tipida bo'ladi. Int bilamiz, ya'ni int o'zini ichiga faqatgina butun sonlarni qabul qiladi. Misol uchun shularni ham o'qib ketaylik. Data tiplarda ya'ni MySQLda int bor. O'zi ichiga misol uchun butun sonlarni qabul qiladi. 1 yoki 2 119, 123. Lekin mana bunaqa sonlarni qabul qilmaydi, chunki bular haqiqiy sonlar. Bularni esa float data tipiga qilishimiz mumkin. Ya'ni float data tipida bo'ladi bular, ya'ni haqiqiy sonlar. Misol uchun 32 butun 10dan 12, 112 yoki 23 butun 10dan 4, 5. Bular ya'ni float tipida deyiladi. Buni ichiga xohlasak butun sonni ham yozishimiz mumkin. Misol uchun 23. Va keyingi navbatda boolean data tipimiz bor. Bu xohlasak bool deb yozishimiz mumkin, xohlasak boolean. Bu esa faqatgina true va false qiymatlarni qabul qiladi. Keyingi data tipimiz esa varchar. Ya'ni bu data storage tilida string da ishlatamiz. Ya'ni ichiga faqatgina nimalarni qabul qiladi? String. Xo'p, varchar o'zida mana bunday qavslarni yozishimiz kerak va uning ichiga o'sha kiritadigan, ya'ni naqamizni ma'lumotlarimizni lengizini yozishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun 20 ta. Buning ichiga faqatgina 20 ta karakter qabul qiladi ekan. Va keyingi tipimiz bizda bor, character tipimiz bor. Va yana keyingisi date, ya'ni bu date, o'sha yil, oy, kun, o'sha date time shular bor, hali ko'p. Bularni yana qolganlarini esa darslarimizda davom ettiramiz. Hozircha ko'p ishlatadigan data tiplarimiz shulardan iborat. Xo'p. Endi birinchi navbatda nima dedik? O'sha column nomini yozib kelishimiz kerak bo'ladi. ID va uni data tipi nimada bo'lardi? Intda va u primary key bo'ladi. O'zi primary key nima degani edi? O'zi ID asosan misol uchun qanaqadir ishxonaga yoki qanaqadir birorta joyga borsangiz, sizni o'zingizni ya'ni unique IDs bo'ladi, to'g'rimi? U qaytarilmaydigan. Misol uchun pasportimizda ham o'sha ID'miz mavjud, u hech kimdan qaytarilmagan. O'sha unique deb aytiladi. O'sha unique qilishligimiz uchun bizga primary key yordam beradi. Ya'ni primary key duplikatlardan qochishlikni bizga ya'ni bajaradi. Ya'ni bu primary key bo'lishi kerak. Keyingi navbatda name bo'lishligi mumkin, naqamizni first name bo'ladi, studentsimizni va u var characterda bo'ladi. Va uni naqasini lengizini misol uchun 30 qilishligimiz mumkin. 30 ta karakterdan iborat. Keyingisi esa last name bo'ladi. O'sha naqamizni studentsimizni buni ham varchar yozamiz. 30. Va keyingisi misol uchun age.
Age albatta int tipida bo'ladi. Butun son bo'ladi. Misol uchun yoshlar yo'q yokida 12, 13 yoshlar bor, lekin 12,5, 13,5, 12,3 degan yoshlar mavjud emas. Shuning uchun biz uni butun son, ya'ni intda qilishimiz kerak. Endi buni Ctrl Enter tugmalarni bir vaqtda bosib orqali ishga tushirib olamiz. Pastda mana yashil indikator yonganini ko'rishingiz mumkin. Endi buni yangilaydigan bo'lsak, bunaqamizda mana bizda table ichida mana bu students qo'shildi. Va buni ishga tushiradigan bo'lsak, mana bu students table'imizni ko'rishingiz mumkin. Buni ID'si, first name, last name, age kolumnlari bor. Lekin buni ichida hali biz row qo'shganimiz yo'q, qiymatlari mavjud emas. Faqatgina kolumn bilan ishlayapmiz. Endi misol uchun tasavvur qiling, qanaqadir kolumnni qo'shishni esdan chiqarib qo'yasiz. Buni o'chirib tashlaylik. Misol uchun phone numberni qo'shmoqchisiz. Buni qanday qo'shamiz? Hozir mana bu yerga phone number deb turib misol uchun 30 deymanda buni ishga tushiradigan bo'lsam, natija nima chiqadi deb o'ylaysiz? Bir o'ylab ko'ring. Endi buni ishga tushiradigan bo'lsam, bizga xatolik beradi. Nimaga? Xatoni o'qiydigan bo'lsak, table students already exists. Ya'ni bu students tablemiz allaqachon mavjud deyapti. Chunki bu boshidan o'sha kodni run qiladida, yana bu studentsni yaratib qo'yishga harakat qiladi. Ya'ni MySQL. Shu sababli bizda bu mavjud deyapti. Shuning uchun buni xatolikni to'g'rilashlik uchun biz alter table kalit so'zidan foydalanamiz. Ya'ni alter table deb yozamizda va o'sha ya'ni kolumnni qo'shmoqchi bo'lgan student naqamizni table'imizni nomini yozishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni students. Undan keyin esa add column va o'sha qo'shmoqchi bo'lgan kolumnimizni nomini yozamiz. Nima dedik? Phone number va uni naqasini berib ketishimiz kerak. Data type'ini varchar 30. Endi buni ishga tushiradigan bo'lsam, bizda yashil indikator yongan ko'rishingiz mumkin. Endi student turimini yangilaydigan bo'lsam, mana bizda phone number degan kolumnimiz qo'shilganini ko'rishingiz mumkin. Endi buni kolumnni o'chirib tashlashimiz ham mumkin. Alter table students deymizda. Endi drop qilamiz. Drop column. O'sha kolumn nomini yozishimiz kerak. Phone number. Buni ishga tushiraman. Bizda yashil indikator yondi. Endi bu students tablemiz o'tadigan bo'lsa, mana bu endi esa phone number mavjud emasligini ko'rishingiz mumkin. Hop. Bizda mavjud bo'lgan ya'ni naqani kolumnni nomini ham o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Misol uchun age degan kolumnimiz bor, to'g'rimi? Endi buni students age qilib qo'ymoqchiman misol uchun. Endi bu navbatda alter table deb yozaman va o'sha o'zgartirmoqchi bo'lgan kolumndagi o'sha table nomini yozaman, students va change column o'sha eski kolumn nomini yozaman, age va uni nimaga o'zgartirmoqchiman? Student age ga. Undan keyin esa uni ya'ni yangi kolumnda data tipini berishim kerak, int. Bizda yashil indikator yondi, bu ishga tushdi. Endi buni yangilaydigan bo'lsa, mana bu kolumn nomi o'zgarganini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni student age o'zgardi. Xo'p, hozircha shular. Misol uchun endi yana bitta narsa, hozir bizda faqatgina kolumn nomini ko'ryapmiz, to'g'rimi? Lekin bizda data tipi ko'ringani yo'q. Buni ko'rishlik uchun biz describe o'sha describe, ya'ni boshqa pejda turibman hozir. Describe students qiladigan bo'lsam, o'sha data tipini table nomini yozaman. Describe qilmoqchi bo'lgan. Mana ko'radigan bo'lsangiz, bizda o'sha studentsimizni как ma'lumotlarni, kolumn ma'lumotlarini ko'rishingiz mumkin. Buni mana bu yerda kolumnlari mavjud, ya'ni fieldlari va o'sha kolumnga tegishli bo'lgan tiplarni ko'rishingiz mumkin, data tiplarini va ular null yoki null emas va qaysini primary key borligini ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni id kolumnimizda primary key mavjud ekan. Endi bu primary keyni o'chirmoqchi bo'lsam, men nimadan foydalanaman? Alter table deymanda. Students shu table nomini yozaman va drop primary key qilaman. Endi mana bu students hozir primary key mavjud. Endi buni ishga tushiradigan bo'lsam, aytib uzr, mana buni ishga tushirmoqman. Bu yashil indikator, ya'ni alter table students drop primary key bu ishladi. Endi buni ishga tushiradigan bo'lsa, mana menda primary key yo'q bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni id kolumnimda. Endi bu primary key yo'qoldi yoki qo'shib qo'yishligim ham mumkin. Alter table komanda students va add primary key va o'sha qo'shmoqchi bo'lgan o'sha table'imdagi mavjud kolumn nomini yozishim kerak. Misol uchun student age
bizda yashil indikator qo'shildi. Endi buni ishga tushiradigan bo'lsam, mana bu student age'da primary key qo'shilib qolganini ko'rishingiz mumkin. Xo'p, describe vazifasi shundan iborat. Endi yana bitta narsani ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana bu studentsga boramanda, mana bu chaqmoqchani bosadigan bo'lsam, mana bizda yangi page ochildi va bu page'imizda biz o'sha naqamizda, ya'ni manage qilishligimiz table'imizni. Mana ko'radigan bo'lsangiz, bu yerda kolumnlari bor, bu yerda esa data tiplari va u primary keymi qanaqa, qaysini primary key va bitishga bo'lganini ko'rishingiz mumkin yoki biz shu yerning o'zida yangi kolumn qo'shishimiz mumkin. Misol uchun phone number va uni data tipini beraman va bulardan ya'ni keragisini tanlab qo'yishing mumkin. Va endi buni apply qilaman, o'zgartirdim. Ya'ni bu kodini yozib beradi, qanaqa bo'lishligini. Apply. Hop, bo'ldi. Endi mana bu studentsga o'tadigan bo'lsam, mana menda phone number qo'shilib qolganini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni biz studentimizni, ya'ni table'imizni qanaqadir ma'lumotlarini, kolumnlarini change qilmoqchi bo'lsak, mana bu yerda shu table nomini oldiga boramiz. Mana buni shu iconni bosish orqali qilishingiz mumkin yoki shu table'ni oldiga borib turib, sichqonchani chap tomonini bosib turib, alter table naqasini tanlaymiz optionda, shu orqali ham qilishingiz mumkin. Hop, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.